Hozir bu mikrofonni tekshirib ko'ramiz. Устройство выключается. Bu kichkinagina mikrofon Holland brendiga tegishli va buni modeli Holland Lark A1 modeli va bu juda ham hamyonbop narxlarda и ko'rib turganingizdek ovozni juda ham sifatli yozadi. Bu mikrofon bemalol 200 metrdan turib ovozni yoza oladi. Videodagi eng asosiy narsa bu ovoz bo'lganligi uchun biz aynan Holland brendidagi mikrofondan foydalandik. Sifatini bo'lsa o'zinglar ko'rdinglar.